Assalomu alaykum do'stlar. Mana safarim 94-kunida akamiz bilan ko'rishib qoldim. Bular menga zo'r maslahatlar berdi. Kattagan rahmat. Nima deysiz ularga? Yaqinli ukamni ko'rdim. Men ham Turkiyaga aylanishga kelgandim. Har xil gaplarga ishonib, bu ham negativlarga, narsalarga ishonish shart emas. Yo'lingda ketaversan, dalshi davom etdi. Kim nima deydi, qanaqa g'iybat qiladi, u insonni ko'rmaguncha hech kim bilmaydi. Mana men ko'rdim, o'zi bilan gaplashdim, kerak bo'lsa chetda yordam qilgan insonlargacha ular bilan ham ko'rishib gaplashdim. Bu yerda uka xolis Alloh uchun ketyapti. Kim nima xohlaydi, qanaqa negativ yozadi, inshaalloh uka ko'nglini cho'ktirmasdan yo'lida davom ettiradi. Meni orqamdan gapiradiganlari hozir hech narsa demayman, lekin bir kun hammasini so'rab olaman. Hozir Alloh yo'lida ketyapman, hech narsani ahamiyat kerak yo'q. Inshaalloh Allohga kifoya qilamiz, qolganini O'zbekistonga, o'zini yurtiga qaytgandan keyin gaplashadi. Undan ko'ra paddishga beraylik. O'zingizlarni vatandoshinglar aqlli ehtiyot bo'ling.